talabalar bugun biz inng mavzumizmavzusi o'zgarmas tok turlia elekt toki demak rejagap o'tkazgich demak unda donor akiv aralashmalari suyuqlik elektr toki elektronlar emissiyasi yo'llanish va kombinatsiya to'g'risida ketadi Yani mana shu yerda bir qator a aytib o'tish kerak buni haligi u tushunchasini bir qator kerak. ut tushunchasi bu havo suv metal elektr va boshqalar metal bo'lish mumkin ularda asosan demak o'ziga xos bo'lgan molekula aro bog'lanishlar hamda ularningmak o'zaro energetik ko'rsatkichlari <laughs> mavjud ikkinchi tarafdan makular <laughs> aro demak yo'llanishi ya'ni haligi masofa bo'yicha ajratiladi <laughs> masalan gazlarda demak yonlanishro' bersa yonlanish <laughs> asosan halieng sota misoli bu mqodiroq paytdagi holatni tushunish endi aytaylik yani garzda molekullar mal orasi ikki uch va undan ortiq nominal demakmolekular o'lchami bo'ladigan bo'lsa suyuqliklarda bir bir yarim metallarda demak yarimdan birgacha bo'lgan holatda bo'ladi ya'ni ma ancha zich holatda joylashgan bo'lib joylashgan shu evasiga biz demak tovush tarqalish tezligi yoki impuls o'tishi singari holatlarni biz yaqqa kuzatamiz havoda esa bu unday emas mos ravishda yana shu narsani ta'kidlash kerakki bizda hozirgi kunda juda ko'pga maishiy foydalanamiz bu notbuk bo'ladimi fleshka bo'ladi ma'lumot saqlash vositalari demak qo'shimcha kompakt disk bo'ladi ular hammasi ularning hammasi o'zidan o'zi bo'lmaydi ya'ni ma'lumotlarni biz asosan yarim o'tkazgichli ma'lumotak manbalar saqlaymiz nima uchun yarim o'tkazgich deyadi yoki metal yoki izolyator demak ularni farqlari bor yarim o'tkazgichda ma'lumot demak metallarda ham o'tkazgichda ham elektr toki tashuvchisi asosan erkin elektronlar hisoblanadi faqatgina metalda erkin elektronlar joylanishi bir xil holatda yoki bo aniq muayyan bir tari bo'ladigan bo'lsaya yarim o'tkazgichlarda esa uunemas yarim o'tkazgichlarda bizda demak qaa ikki xil bor b n tip o'tkazgich bor shuning uchun evaziga biz ahrdemaktoli yoki metal deymiz yoki suyuqlik yoki ya o'tkazgich deymiz metal bilan yarim o'tkazishni farqi shuki ularda potensial to'siq degan haligi energetik baryer bor potensial to'siq metallarda kichik bo'lib deyarli barcha elektronlar uni yengib o'toladi agar yarim o'tkazishda esa u balandroq unda faqatgina o'shanday yuqori bo'lgan energetik mana shu myga ega bo'lgan bu holatda demak o'ta oladi endi shuyda elektr tosuyo'llarda elektr toki bor buda asosan elektrning kimyoviy xossasiro'y beradi ya'ni moddalar ajratish lekin bu ro'y bermaydi agarda biz isilgan halii su, suvda o'tkaz od, olsa tajribani ya'ni suvda boshqa moddalar tarkibi mavjud bo'lmasa unda elektr toki unda o'tmaydi ya'ni suv qisman izolyator holatga otadi endi demak elektrolit degan tushunchasi bizda de, odatda demak ikki xil yoki ik, uch xil tarkibli eritma tushuniladi masalan suv va tuz yoki mis kuparosi suv o'shani ta'sirida elektr tok ta'sirida mis bilan sulfat i qismi ikki xil demak holatga ya'ni aa va katga qarab ajratiladi qo'shimcha ravishda so, shu narsani ta'kidlash kerakki biz elektronlar emissiyasi deganda bir necha holatni tushunamiz ya'ni oldingi hali avlod televizor hali yoki demak boshqa hali elektron qurilmalarda diod va bo'lgan ularda asosan elektronlar emissiyasi masalan eng hotta holati bu cho'g'lama lampa ua elektron emissiyasi ro'y beradi faqatgina unda elektr energiyasi haligi orqali energiya olgan elektron haligi urilganda keyin ikkala chiqarib beradi agarda masalan diodda diodtrman turli xil demak tokni nazorat qiladigan qurilmalar bor yoki radiolarda signallarni kuchaytirish yoki haligi va ma'lumot oqimini boshqarish uchun ishlatiladigan bor od bu haligi oddiy himoya tizimi ya'ni unda to'p bir tomonlama o'chish mumkin ikkinchi tarafdan esa demak u har xil quvvatga ega u barcha qurilmalarda mavjud приод bu haligi bir nechta masalan elektr energiyani davriy holat uzatihchu moslama foydalaniladi dar uzatish holatiga ya'ni bu yerda boshqaruv holati demak endi biz holatni shu yerda mana ko'rib chiqamiz demak mana bu yerda biz kremniy borku kremniyyaiz va unga gali qo'shilgan mana bu yerda yaqqol ko'z ko'rib turibdi demak qo'shimchalari va bo'sh elektrona bor aovaya ya'ni bo'sh elektron qoldirilgan yani o'tkazishda oay deb aytiladi demak mana shu endi uvlat uatis uchun mana quyidagi sxema mana miso qo'yilgan idish demak mana tup o'tyapti o'tgandan so'ng haligi bu yerda mana tok manbayi kalit besa rozi qoladi mana. demak aniq tartiblarga demak anion va kaoar demak mana shu s eti ifodalash uchun ya'ni паран ikkita qonuni bor birinchi qonun quyidagicha izohlan etoi vaqtida elektronlarga ajratilgan ajralgan moddaning massasi eletroliddan o'tgan zaryad miqdoriga to'g'ri proporsional ya'ni massa bueria demak proporsional koeffitsienti va toka demak ola endi ikkinchi qonuni demak bu moddani lk ikki nol ekvivalenti deb tushunhuna demak ha bu yerdademak demak demak moddanikimyo ekvivalenti moddaning malyar maqasiga to'g'ri professional variantg teskari ya'ni biz xohlaymizmi xohlamaymizmi demak mana shu ikkita qonun bo'yicha mizyo ikkinchi mana savol tug'iladi qancha miqdorda massa ajratish mumkin juda kichik masalan mis kuparozni konsentratsiyasi yuqori bo'ladigan bo'lsa yarim soat demak qirq minut ichida taxminan ikki gramm bir gramm bir gramdan ikki grammgacha agarda konsentratsiy kichkikroq kamroq bo'ladigan bo'lsa u holatda taxminan yarim gramm atrofida cho'kadi demak mana shu holatnia endi elektroiqo'llaniladi degan savol tug'iladi eletroizni biz odatda h hmz birinchisi atomsozlik ikkinchisi uydagi maishiy demak tenikamizni ustiga qoplama metallar bu qanday holat bo'ladi ularda ikki xil potensial beriladi maifiy beriladi shu hisobiga ular kraskani o'ziga singdirib oladi endi demak mana shu holatda bir nechta yo'nalishlar paydo bo'ldi ya'ni ao plastika degan ya'ni shakl qilish uchun buyumlar elektrolitik usulda metal yugurtirishni demak plastika deb aytiladi lkodan foydalanib uumlarni sirtini qiyin aksetdigan metallar bilan qoplash deb stegedebaai Ana biz uyimiza foydalanayotgan uu metal yumlar aynan shu usul bilan holatda foydalaniladi yoki masalan nusxalar aytaylik nashriyotlarda nusxalash uchun albatta bizga plastika yordamida qoliblarolibzar ular yeyilmaydi ham ularni ular karrosa uchramaydi shu evaziga hali uzoq ishlashi mumkin endi yuqori aytilgan potensial to'siq nima degani potensial to'siq bu demak metaldan chiqishini demak demak elektron chiqishini va demak tashqariga chiqish uchun turadigan elektron bulutni orasidagi ha energetik to'siq tushiriladi bu to'siq elektronlarni metaldan chiqishi jarayonidah chiqish jarayonida ancha hal xalaqit beradi ya'ni bulut ushlab qoladi endi buni kuzatish uchun bizda demak erishishimi mumkin a yoritish orqali <laughs> katta miqdornt <laughs> orqali yoki bu yerda demak elektronlarni tezlatib metall sirtiga joylashtirish demak u holatda ham o'sha emissiya demak ro'y beradiei endi mana oddiy misol mana bu sxemada gaz yig'ilyapti mana bu yerda demak lek demak manbai ajratilgan demak olti metr garbanometr bua Bu demak vakuumda qayt tarqalish uchun o'rgans sema mana shu sxema orqali biz bemalol joy joylarni o'rganish ilojibor endi demak bu yerda elektr toi chiqqandan keyin aniqy endi demak mana bu holat bittasi mana bu ya'ni триот asosan belgilangan energiyaga ega bo'lgan elektronlar oqimi shakllantiriladigan bo'lsa ya'ni boshqariladigan yod esa bizda asosan bir tomonlama o'tkazishga mo'ljallanganya'ni mana bu yerda to'rt ma'lum miqdorga berilgan energiya ega bo'lgan elektronlarni o'tkazib beradi demak mana shu holat hisobiga biz ancha yani birbir energ nuqta nazar bir xillashgan e oqimiga ega bo'lamiz endi shu yerda shunday bo'ladiki gazlarni elektr toki qanday ro'l beradi bu yerda ikki xil bor gazlarni demak elektr to o'tganda gaz razyadi deb aytiladi endi u h bir nechta demakchao chaqqonda yoki demak boshqa bir nechta hodisalarda foydalanish mumkin qo'shimcha ravishda demak gazlarda elektr o'tkazuvchanlik demak holatda elektr demak maydonda ion va elektronlar harakati bilanfoydalanish mumkin kombinatsiya kombinatsiya bu ionlarning netral atomlar yoki molekulalardaga aylanish jarayoni ya'ni o'sha rkombinatsiya yani bo'lish uchun elektron va musbat zaryadlan iyonlarning qo'shilish natijasida neytral atomlar hosil bo'lish jarayoni jarayoni agarda demak masalan bir nechta ionizator mavjud bo'lsa va ularning quvvati o'zgarmaydigan bo'lsa unda ionlanish va kombinatsiya orasida ma'lum bir muvozanat vujadga kelib chiqadi ya'ni bir qancha demak molekullar ionlar ajratiladigan bo'lsa br shuncha esa miqdordagi lar esa demak neytralga netoqayland va o'rtacha soni demak o'rtacha demak soni deyarli o'zgarmaydi agarda yo demak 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 yo'a quvvati balandroq o'zgarib turadigan bo'lsa unda bizda ularning qiymati ham o'zgarib boradi demak yana savol tug'iladi qandayali holatlarda bizda demak gazlarning gazlarda razryad hali ro'y beradi ayrim razradlar bir necha ming demak amper holat bo'ladigan bo'lsa ayrimlar esa bir necha elektron volt energiyaga ega bo'lgan holat ro'y beradi demak mana shu mavzularni tushunishda adabiyotlari bilan bir qata barcha nimaki savollar bo'lsa bemalol berishiglar mumkin